Tasavvur qiling, kecha auditoriyada dars berayotgan o'qituvchi bugun Yevropada ilm yo'lida yangi bosqichni boshlayapti. Nizomiy nomidagi O'zbekiston Milliy pedagogika universitetida faoliyat olib borayotgan 3 nafar o'qituvchi bugun Italiyaning Trento universitetiga doktorantura bosqichiga qabul qilindi. E'tiborlisi, bu insonlar ushbu yo'nalishda O'zbekistondan qabul qilingan ilk vakillar hisoblanishadi. Ba'zan katta o'zgarishlar kichik qadamlar bilan boshlanadi. Bugun ana shunday qadamlarni tashlayotgan yoshlar soni tobora ortib bormoqda. Kimdir ilk bor chet el auditoriyasida o'tiribdi, yana kimdir o'z ilmiy ishini xorijda himoya qilish arafasida. Har bir muvaffaqiyat ortida esa tinimsiz izlanish va mehnat yashirin. Xalqaro hamkorlik ana shu orzularni haqiqatga aylantirayotgan eng muhim ko'prik bo'lib xizmat qilmoqda. Bugungi qahramonlarimiz ham shu imkoniyatlardan foydalanayotgan iqtidor egalari. 2025-yil oktyabr oyida universitetimiz tashabbusi hamda ko'magida Angliyaning mashhur University College London universitetida o'z professional malakamni oshirishga muvaffaq bo'ldim. 2026-yil esa biz uchun yanada muvaffaqiyatli hamda omadli yil bo'ldi. Ushbu yilning fevral oyida biz Nizomiy nomidagi O'zbekiston Milliy pedagogika universiteti hamda Italiyaning Trento universiteti o'rtasidagi memorandumga asoslangan holatda qo'shma PhD dasturiga O'zbekistondan ilk marotaba qabul qilindik. Ushbu dastur doirasida biz Italiyada tadqiqotimizning bir qismini o'tkazish hamda ushbu universitetdan hamda O'zbekiston Milliy pedagogika universitetidan qo'shma PhD dasturi asosida qo'shma diplom olishga muvaffaq bo'ldik. Italiyadagi Trento universiteti bilan yo'lga qo'yilgan hamkorlik katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Bu yerda yoshlar o'zlarini butunlay yangi muhitda sinab ko'rmoqda. Har bir dars va uchrashuv ularga yangicha fikrlashni o'rgatyapti. Professor o'qituvchilar esa o'z tajribasini boyitib, yangi bilimlar bilan qaytmoqda. Eng asosiysi bu hamkorlik kelajak uchun mustahkam poydevor yaratmoqda. Eng katta yutuqlarimizdan biri biz double degree dasturi asosida PhD doktorantlari safiga qo'shildik. Bu albatta O'zbekistondan bu birinchi qaldirovchilar bo'lamiz. Biz shu bilan birgalikda amaliy psixologiya yo'nalishi bo'yicha psixologiyaning amaliy jihatlarini albatta o'rganishga imkoniyati berildi. Bizda ularning laboratoriya mashg'ulotlaridan, jihozlaridan albatta qo'llandik. Erishgan bu yutug'imiz faqatgina shaxsiy yutuq emas, albatta bu universitetimizning xalqaro doiralarda keng e'tirof etilayotganidan darak beradi. Xalqaro magistraturalarga ingliz tilida dars berish jarayonida biz albatta ilmiy va pedagogik o'zimizni tajribamizni oshirdik va bundan biz juda ham ko'plab narsalar olib kelganmiz. Bu narsani biz O'zbekiston xalqiga, xususan o'z talabalarimizga albatta beramiz. Gulchehra Karimova, Maqsudjon G'aniyev va Shamsiddin Salomov bugunning chinakam ilm izlanuvchilari. Ular Trento universiteti doktoranturasiga kirib, katta ilmiy marrani zabt etdi. Yangi muhit esa ularga yanada katta motivatsiya bag'ishlamoqda. Yevropa davlatlari klinik psixologiya, ya'ni xulq-atvor psixologiyasi keng rivojlanganligi sababli mani PhD dasturidagi mavzuyim ham shu asosida bo'lganligi tufayli bu dasturdan keng ko'lamda metodikalar, ya'ni ular Yevropa ta'limidagi kelgusida bo'layotgan va hozirda bo'layotgan ilmiy tadqiqotlarni, metodikalarni va laborator uskuna asboblarini o'rganib keldim va tadqiqotlarni u yerda olib bordim. Trento universitetidagi xalqaro professorlar aynan klinik psixologiya kitoblarini tarjima qilishga bizlarga ishonib topshirdilar va kelajakda dastur asosida bu fanlarni o'tilishimizni oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Bugungi talaba faqat tinglovchi bo'libgina qolmay, erkin izlanayotgan shaxs hamdir. U dunyoni ko'rishga, yangi bilimlarni o'zlashtirishga intilyapti. Turli mamlakatlarda o'qib kelgan yoshlar yangi g'oyalar, yangi qarashlar bilan qaytadi. Eng muhimi, ular o'z kelajagini o'z qo'li bilan qurishni o'rganadi. 2026-yilning mart oyida esa biz ushbu dastur doirasida hamda o'z tajribalarimizni rivojlantirish maqsadida universitetimiz ko'magida hamda tashabbusi bilan Italiyaning Trento universitetiga tashrif buyurdik. Ushbu universitetda biz o'z tajribalarimizni oshirish bilan bir qatorda psixologiya hamda pedagogika sohasida erishilayotgan yutuqlar, ilmiy yangiliklardan xabardor bo'lishga muvaffaq bo'ldik. Sohaga oid turli xil laboratoriya jihozlarini o'rgandik va eng muhimi biz xalqaro magistratura talabalariga o'z bilimlarimizni O'zbekistonda orttirgan malaka hamda tajribalarimizni ularga dars o'tish orqali ular bilan bo'lishishga muvaffaq bo'ldik.
Bugungi islohotlar markazida yoshlar turibdi. Ularni bilim olishi, dunyo tajribasini o'zlashtirishi va zamonaviy fikrlashi davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylangan. Har bir yaratilayotgan imkoniyat ortida ertangi kun egalarini qo'llab-quvvatlash maqsadi mujassam. Faol, tashabbuskor va bilimli yoshlar esa ishonchli oqilab jamiyat taraqqiyotining asosiy kuchiga aylanmoqda.